Assalomu alaykum. Ko'z ochib yumguncha 7 kun ham o'tib ketdi. Ortda qolgan hafta mudofaa tizimida sermazmun lahzalarga boy bo'ldi. Demak, harbiylarning xizmat faoliyati va qurolli kuchlar tizimidagi so'nggi yangiliklar bilan efirda Vatanparvar ko'rsatuvi. Qo'shinlarning jangovar shayligini doimiy ravishda oshirib borish, bo'linmalarning belgilangan vaqtda har qanday ehtimoliy xavf-xatarlarni bartaraf etish qobiliyatini oshirish juda muhim sanaladi. Yangi o'quv yili rejasiga ko'ra, Mudofa vazirligi tomonidan o'tkazilgan qurolli kuchlar kuch tuzilmalari bilan birgalikdagi qo'mondonlik shtab o'quvi ham boshqaruv organlarining hamkorligini takomillashtirishga, bo'linmalar harbiy xizmatchilarning jangovar shayligini yanada oshirishga xizmat qildi. Diqqat, yig'in. Tasdiqlangan aloqa tuzmasiga asosan belgilangan mansabdor shaxslar xabardor qilinsin va ma'lumot berilsin. Mudofa vazirligining yuqori qo'mondonligi tomonidan berilgan farmoyishga asosan erta tong soat 4:00 da Mudofa vazirligi qo'shinlari qurolli kuchlar tarkibiga kiruvchi vazirlik va idoralarning operativ guruhlari jangovar shaylikka keltirildi. Chindan, bugun dunyo va mintaqada kechayotgan harbiy siyosiy vaziyat mamlakatimiz mudofaa tizimini tobora yuksaltirish, harbiy xizmatchilarning jangovar shayligini yanada oshirishni talab etyapti. Shu ma'noda o'tkazilayotgan ushbu o'quv real vaziyatga yaqinlashtirilgan holda olib borildi. Harbiy texnikalarga joylashgan boshqaruv organlari shaxsiy tarkibi xavfsizlik qoidalariga amal qilgan holda uzoq masofaga marsh uyushtirdi. Bugungi kunda dunyoda va mintaqamizda ro'y berayotgan harbiy siyosiy vaziyat, qo'shinlarning jangovar shayligi, tayyorgarligi va ular o'rtasidagi uzluksiz hamkorlikni tashkil etishni talab etmoqda. Shundan kelib chiqib, qurolli kuchlar miqyosida birgalikdagi qo'mondonlik shtab mashqi o'tkazilmoqda. Qo'mondonlik shtab mashqiga qurolli kuchlar tarkibidagi barcha kuch ishlatar tuzilmalar jalb etilgan. Bu mashqni o'tkazishdan maqsad qurolli kuchlar jangovar shayligi tayyorgarligini va amaliy ko'nikmalarini yanada mustahkamlash, har qanday qo'yiladigan vazifalarni birgalikda, hamkorlikda bajarishini ta'minlash va ular o'rtasida uzviy hamjihatlikni mustahkamlashdan iborat. Mashg'ulot rejasiga ko'ra, qurolli kuchlar boshqaruv organlari va hamkorlikdagi kuch tuzilmalari har doimgidek dala o'quv maydonlariga emas, balki notanish hududlarga o'z vaqtida borib joylashdi. Bu yerda zudlik bilan mobil boshqaruv punktlari, barcha jangovar front orti va texnik ta'minoti turlari faoliyati yo'lga qo'yildi. Joylashuv hududlarida qo'riqlov tashkil etildi. Zamonaviy qurolli mojarolarda va janglarda hal qiluvchi omili bo'lib artilleriya qo'shinlari bajarmoqda. Biz hozir qo'mondonlik shtab mashqida qatnashyapmiz va shu yerda asosiy e'tiborni barcha kuch tuzilmalari bilan o'zaro hamkorlik, axborot almashuvi, boshqaruvni tashkillashtirish bo'yicha tajriba oshiryapmiz. Ushbu o'quvlarda quyidagi savollar ko'rib chiqilyapti. Kuch tuzilmalari bilan ta'minot, shuningdek, axborot almashuvi va nostandart vaziyatlarda komandirlarning tezkorlik bilan to'g'ri qaror qilish bo'yicha tajriba oshirmoqda. Mashqlar jarayonida qurolli kuchlar tarkibiga kiruvchi barcha kuch tuzilmalarining strategik, operativ va taktik bo'g'indagi boshqaruv organlarining hamkorlikdagi harakatlari, ularning berilgan vazifaga kreativ yondashuvlari hamda belgilangan muddat ichida yuklatilgan vazifalarni bajarish imkoniyatlari, keskin vaziyatda qabul qilgan qarorlari tahlil etildi. Shuningdek, yuzaga kelayotgan jangovar vaziyat suratini oshirish, mashqlarni yanada murakkablashtirish maqsadida yuqori qo'mondonlik tomonidan barcha harbiy okrug boshqaruv apparati va bo'linmalarga vaziyatni keskinlashtirish bo'yicha qator qo'shimcha vazifalar berildi. Har tomonlama bilim va salohiyatga, kasbiy mahoratga ega bo'lgan yurt himoyachilari berilgan vazifalarni bajarish bo'yicha vaziyatdan kelib chiqqan holda nostandart qarorlar qabul qildi. O'quvda harbiy xizmatchilarni ruhiy zo'riqishda yetishish xonalari tashkil etilgan. Bunda asosan psixologlarimiz tomonidan harbiy xizmatchilar bilan psixologik diagnoz qo'yish va natijalarga ko'ra ularni reabilitatsiya va korreksiya ishlari amalga oshirilmoqda. Ushbu o'quvimiz albatta qurolli kuchlar miqyosidagi barcha kuch tuzilmalarini jalb qilgan holda amalga oshirilgani bizni nazariy olgan bilimlarimizni amalda uzviy hamkorlikda faoliyat amalga oshirishimiz va o'z navbatida kelgusida har qanaqangi jang va operatsiyalarda oldiga qo'yilgan maqsadga va vazifalarga erishishga xizmat qiladi.
Qo'shinlarning jangovar tayyorgarlik mashg'ulotlarini tashkillashtirish bo'yicha eng ilg'or tajribalar va innovatsion ishlanmalarni qo'llagan holda yuqori natijalarga erishish, shaxsiy tarkibni jangga tayyorlash va o'q otishning zamonaviy usullarini muntazam amaliyotga tatbiq etish borasida tizimli ishlar olib borilyapti. Aynı shu jihatdan Mudofa vazirligi qo'shinlarida batalyon komandirlari bilan komandirlik va jangovar tayyorgarlik mashg'ulotlarini sifatli tashkillashtirish maqsadida o'quv uslubiy yig'in tashkil etildi. Komandir u shaxsiy tarkibga har tomonlama o'rnak bo'lishi kerak. Jangovar shayligi yuqori jismonan chiniqqan, zamonaviy bilimlarni egallagan, taktik harakatlarni uddalay oladigan xullas kasbining ustasi bo'lsa, nafaqat jamoada o'rin topadi, balki yuklatilgan har qanday topshiriqni qo'l ostidagilar bilan birgalikda kutilganidan-da a'lo darajada bajaradi. Markaziy harbiy okrugida batalyon komandirlari va ularning o'rinbosarlari bilan o'tkazilgan o'quv uslubiy yig'inda ham bu fikrlar o'z aksini topdi. Unda mutaxassislarning o'tgan vaqt davomida soha bo'yicha egallagan bilimlari chin ma'noda sinovdan o'tdi. Shuningdek, mas'ul ofitserlarning jismoniy imkoniyatlari uzoq va yaqin masofaga yugurishda sinab ko'rildi. Nishonlarni yakson etishda esa kim nimaga qodir ekani amalda namoyon bo'ldi. Muhimi tajribalar almashildi, bilimlar baholandi. Janubi g'arbiy maxsus harbiy okrug tasarrufidagi Buxoro dala o'quv maydonida okrug tarbiyaviy va mafkuraviy ishlari organi ofitserlari yig'ini yuqori saviyada o'tkazildi. Ishtirokchilarning jismoniy holati turnikda tortilish, 100 metr va 3 kilometrga yugurish mashqlaridagi ko'rsatkichlarni baholab borildi. Amaliy mashg'ulotlarda ko'rsatiladigan mukammal harakatlar zamirda nazariy bilimlar asos bo'lishi tabiiy. Shu sabab yig'in rejasiga asosan yurt himoyachilaridagi nazariy bilim sinovlari qabul qilinib, yangi ma'lumotlar yetkazildi. Poligonda yaratilgan ruhiy yuklamalar berish yo'lagida harbiy xizmatchilarning real jang sharoitiga yaqin holatda guruh bilan jipslikda harakat qilishlarini ta'minlash, safdoshga nisbatan ishonch hissini mustahkamlash nazarda tutilgan. Yo'lak mashaqqatlarini yig'inning har bir ishtirokchisi o'z tanida his etib, ko'nikmalarini oshiradi. Jarayonlarda Buxoro viloyati san'atkorlari tomonidan teatrlashtirilgan sahna ko'rinishi, harbiy orkestr jamoasining kuy qo'shiqlari, ishtirokchilarning madaniy hordiq olishlari uchun hozirlangan. Turli sport bellashuvlari jismoniy kamolot uchungina emas, yuqori kayfiyat va jamoaviy jipslikni shakllantirish uchun ham ahamiyatlidir. Guruh va yakka tartibdagi sport bellashuvlari barchaga birdek yuqori kayfiyat ulashgani aniq. Yig'indan ko'zlangan maqsad va erishilgan natijalar sarhisobi jarayonlarida malakali ustozlar tomonidan tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar organi ofitserlari uchun zaruriy ko'rsatmalar berildi. Yakunda faol ishtirokchilar okrug qo'mondonligi tomonidan munosib taqdirlandilar. Sharqiy harbiy okruga Farg'ona dala o'quv maydonida vatan posbonlari bilan o'tkazilgan bu o'quvlari yigitlarning o'tgan vaqt davomida egallagan ko'nikmalarni baholash imkonini berdi. Aytish kerakki, mavjud qurollardan belgilangan nishonlarni yakson etib, navbatdagi vazifani ado etishga kirishayotgan bu azamatlar o'z kasbining haqiqiy ustalari. Ular kunni tunga ulab izlanadi, o'rganadi, vatan tinchligiga qalqon bo'ladi. Albatta, tungi sharoitlarda berilgan vazifani nechoqlik muvaffaqiyatli yakunlashda shaxsiy tarkibning ayni shu sharoitda o'z imkoniyatlaridan foydalana olishga bog'liq. Ana shu uchun ham mazkur o'quvlarda osondan murakkablashgan tamoyil asosida topshiriqlar bajarildi. Odatda mashg'ulotlarda ishtirok etayotgan o'g'lonlar qadam ba qadam sinovlardan o'tadi. Hozir ham xuddi shunday bo'lyapti. Ya'ni yigitlar jamoaviy ishlash, birgalikda duch kelgan qiyinchiliklarni yengib o'tish, tezkor qaror qabul qilish, xullas, harbiy xizmatchiga xos va mos bo'lgan jamiyki sifatlarni o'zlashtirish barobarida nimalarga qodir ekanliklarini ham amalda ko'rsatmoqda. Aslida o'quvlardan ko'zlangan maqsad ham azamatlar uchun o'zini namoyon etish imkoniyatlarini sinovdan o'tkazishdan iborat. Jahon va mintaqamizdagi harbiy siyosiy vaziyat, qo'shinlarning jangovar shayligini oshirish, zamonaviy jang taktikalarini o'zlashtirish va davlatlar bilan hamkorlikda mashg'ulotlar olib borishni taqozo etmoqda. O'zbek-tojik harbiy xizmatchilari ishtirokida o'tkazilgan Jayxun birgalikdagi o'quv mashg'uloti ham ayni shu maqsadga qaratildi. So'nggi yillarda tashkil etilayotgan maxsus taktik o'quv mashg'ulotlari qo'shni davlatlar bilan hamkorlikda hamda jangovar sharoitlarga yuqori darajada yaqinlashtirilgan holda o'tkazilayotgani bilan ham ahamiyatlidir. Jumladan, mamlakatimizning janubiy sarhadlari hisoblangan Surxondaryo viloyatining Tojikiston Respublikasi bilan kesishgan chegara hududida Jayxun maxsus taktik o'quv mashg'uloti bir necha yillardan buyon qo'shni Tojikiston Respublikasi bilan hamkorlikda muvaffaqiyatli o'tkazilib kelinayotgani fikrimizning yaqqol dalilidir. Shu bilan bir qatorda ushbu hamkorlikdagi harbiy mashg'ulotlar har ikki mamlakatning harbiy sohadagi uzoq yillik tarixiy
asoslarga ega do'stona munosabatlarning yana bir timsoli desak mubolag'a bo'lmaydi. Hamkorlikda o'tkazilgan istiqbolli rejaga ko'ra navbatdagi Jayxun 2023 maxsus taktik o'quv mashg'ulot ham yuqori jangovar saviyada o'tkazildi. Operativ ma'lumotlarga ko'ra shartli dushman aniqlangandan so'ng har ikki davlat chegarachilari tezlikda o'zaro aloqa o'rnatishadi. Shartli chegara buzuvchilari joylashgan manzil aniq bo'lgach, ogohlantiruvchi maxsus signal beriladi. Har ikki davlat chegarachilari chegara buzuvchilari joylashgan hududni kuzatib borib, hujum rejasiga asosan jangga kirishadi. Hujumni bartaraf etish va davlat chegaralari daxlsizligini saqlanib qolish uchun buyruq olgan ikki davlat chegarachilari dushmanni bartaraf etish maqsadida jangga kirishadi. Dushman hujumini bartaraf etish uchun qo'shimcha kuch vositalar jalb etiladi. Shartli davlat chegarasi buzuvchilarni daryo yo'nalishi bo'ylab o'tuvchi chekinish yo'lini kesib qo'yish hamda ularni batamom tormor keltirish uchun chegara qo'shinlarining zirhli va tez yurar jangovar daryo katerlari hamda maxsus daryo sharoitlarida qidiruvni amalga oshirish hamda qo'lga olish uchun tayinlangan maxsus harbiy bo'linmasi jalb etiladi. To'g'ri va samarali qo'llanilgan hamkorlikdagi tadbir samarasi o'laroq shartli dushman daryo jangovar katerlarining amaliy manevri orqali batamom qurshovga olinadi. Endi shartli chegara buzuvchilar harakatini to'liq yo'q qilish va hududni tozalash uchun so'nggi hujum amaliyoti amalga oshiriladi. Jang maydoniga dastavval O'zbekistonning havo jalb etilib, vertolyot chegara qo'shinlarining maxsus bo'linmalarini jang maydoniga olib keladi. Har ikki davlat qo'shinlarining o'quv mashg'ulotidagi jangovar harakatlari mas'ullar tomonidan kuzatib boriladi. Shartli dushman batamom yo'q qilindi. Davlat chegaralarining daxlsizligi hamkorlikdagi to'g'ri qo'llanilgan tadbir samarasi o'laroq saqlanib qolindi. Ta'kidlash joizki, o'quv mashg'uloti muvaffaqiyatli yakunlandi. Tadbir so'ngida har ikki davlat chegara qo'shinlari tomonidan jangovar tayyorgarligi yuqori bo'lgan harbiy xizmatchilar munosib taqdirlandi. Maxsus taktik o'quv mashg'ulotlari qo'shinlar tayyorgarligini butun tizimini tanqidiy tahlil qilishga hamda aniqlangan kamchiliklarni o'z vaqtida bartaraf qilishga imkon beradi. Qo'shni Tojikiston Respublikasi bilan o'tkazilayotgan hamkorlikdagi Jayxun maxsus taktik o'quv mashg'ulotlarini o'tkazish an'ana tusini olgan. Bugungi o'tkazilgan hamkorlikdagi maxsus taktik o'quv mashg'ulotimizdan ham ko'zlangan asosiy maqsadga erishildi. Shu bilan bir qatorda bu kabi maxsus taktik o'quv mashg'ulotlari harbiy xizmatchilarni amaliy jangovar ko'nikmalarni oshirishga imkon beradi. Darhaqiqat, bu kabi hamkorlikdagi o'quv mashg'ulotlari o'zbek-tojik chegarachilari uchun o'zaro tajriba almashish, bilim va ko'nikmalarni mustahkamlash, eng muhimi, davlat chegaralari daxlsizligini ta'minlashga xizmat qilishi shubhasizdir. Yoshlar mamlakat taraqqiyotini belgilovchi kuch. Ularning jamiyatda o'z o'rnini topishi ham juda muhim masala. Joriy yilning 11-aprel kuni davlatimiz rahbari raisligida yoshlar bilan ishlashning yangicha tizimini joriy etish yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida ayni yo'nalishda qator ustuvor vazifalar belgilab berildi. Mazkur topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida Mudofaa vazirligi tomonidan ham muayyan chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bitta yosh o'z oilasining kelajagi va kelgusida barpo bo'ladigan bir oilaning egasi. Shu jihatdan ularga sharoit yaratib berish, qo'llab-quvvatlash dolzarb ahamiyatga ega. Ayni yo'nalishda Toshkent shahri va Yuqori Chirchiq tumanida istiqomat qiluvchi, probatsiya va profilaktik hisobda turgan yoshlar Mudofaa vaziri va o'rinbosarlariga biriktirilgan. Maqsad ularning muammolarini o'rganish, bandligini ta'minlash va tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirishga ko'maklashish. Jarayonlarda dastlab Mudofaa vazirligi rahbariyati, mas'ul ofitserlar, vazirlik va idoralar vakillaridan iborat ishchi guruh tomonidan uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Bunday tadbirlar davomida ko'makka muhtoj yoshlarga amaliy yordam berish borasida qilinadigan ishlar aniqlanmoqda. Ishchi guruhlardan hammalari kelib, bolamni o'qishga joylashtirmoqchi, elektrik masalasi bo'yicha. Men o'zim mebel bilan shug'ullanganman yoshligimdan. Shu rayonimizni olib chiqish, bolalarni ertak kasb hunarga o'rgatish. Shu maqsadim, niyatim shu. Mudofaa vaziri o'rinbosari, Qurolli kuchlar bosh shtabi boshlig'i boshchiligidagi mas'ullar tomonidan Yuqori Chirchiq tumanining Ahmad Yassaviy, Guliston va Ittifoq mahallalarida o'rganishlar olib borildi. Tashkil etilgan uchrashuvda yoshlarning murojaatlari tinglandi va ularni hal qilish bo'yicha mas'ullarga aniq vazifalar qo'yildi. Mudofaa vazirining tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar bo'yicha o'rinbosari boshchiligidagi ishchi guruh faoliyati ham probatsiya va profilaktik hisobda turgan yoshlarning muammolarini tizimli o'rganish va ularga amaliy ko'mak berishga qaratildi. Xususan, Jaloltepa mahallasida yashovchi Ersayit Mirzaraimovga ko'rsatilgan yordam tufayli asalarchilik bilan shug'ullanib kelayotgan edi.
U baliqchilik faoliyatini ham yo'lga qo'yish istagi borligini, buning uchun kredit olishda amaliy yordam berishni so'rab murojaat qildi. RSET'ga amaliy ko'mak beriladigan bo'ldi. Hozir kelib menga ishingni oxirigacha yetkaz, rivojlantir. Mamma ko'l muammosi bo'yicha ham xalqi beraman, mamma kreditlarning muammosi bo'yicha ham xalqi beraman degani menga ancha kuch-quvvat berdi. Bundan keyin baliqchilikni rivojlantirib, yoshlarimizga tavsiya berib, o'rgatib, yaxshi tushuntirib, ko'rsatib beraman. O'rganishlar davomida yoshlarni qiynab kelayotgan turli masalalarni ijobiy hal qilishga e'tibor qaratilmoqda. Xususan, yigit-qizlarning turar joylarini ta'minlab berish, ularning va oila a'zolarining salomatligini tiklash, bandligini ta'minlash kabilar shular sirasiga kiradi. Xulosa o'rnida aytganda, Mudofaa vazirligi tomonidan yoshlar bilan doimiy muloqot o'rnatilib, muammolarni o'rganish bo'yicha mas'ullar joylardagi tashkilotlar vakillari bilan o'zaro hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Bu o'z o'rnida yoshlar bilan individual ishlash, ularning muammolarini tizimli bartaraf etishga xizmat qiladi. Yoshlar masalasi davlatimiz tomonidan alohida e'tibor qaratiladigan yo'nalish sanaladi. Albatta, yangi avlod vakillariga yaratilayotgan shart-sharoitlar, amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar zamirida davlatimiz taraqqiyotiga poydevor qo'yishdik, ezgu maqsadlar mujassam. Dasturimizni yoshlar ishtirokidagi tadbirlar bilan davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi Harbiy prokuraturasi va mutasaddi idora vakillari tomonidan joylarda yoshlar muammolarini o'rganish hamda ularni hal etish yuzasidan tizimli ishlar olib borilmoqda. Ayni shu maqsadda Chirchiq oliy tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurtida prokuror va yoshlar uchrashuvi o'tkazildi. Unda ertamiz egalarining taklif va tashabbuslari hamda turli masalalar yuzasidan murojaatlar tinglanib, tegishli huquqiy tushuntirishlar va tavsiyalar berildi. Muloqotlar yakunida yoshlarga esdalik sovg'alari ham topshirildi. Yoshlarimiz oilaviy sharoiti, keyingi o'zini maqsadi, kimdir o'qiyman, kimdir qaysidir ishlayman degan maqsadda kelishgan edi. Muammolari hal bo'ldi. Harbiy prokurorimiz tomonidan ko'rsatilgan amaliy yordam yoshlarimizni kelajakda o'z yo'llarini topib ketishlariga amaliy ko'mak bo'ladi. Shu kuni mazkur bilim yurtida Toshkent harbiy okrugi qo'shinlari qo'mondoni ishtirokida qo'mondon va yoshlar uchrashuvi ham tashkil etildi. Samimiy ruhda kechgan muloqotlarda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, yoshlarning ta'lim tarbiyasi va ularga davlatimiz tomonidan yaratilayotgan shart-sharoitlar tilga olindi. Shuningdek, yosh avlodga shu aziz zaminda tug'ilib voyaga yetgan har bir inson ona vatanni sevishi, uning tinchligini ko'z qorachig'idek asrashi burch ekanligi haqida ham keng tushunchalar berildi. Janubi g'arbiy maxsus harbiy okrug tasarrufidagi Muborak tumanida joylashgan harbiy qismda o'tayotgan Jasorat maktabi loyihasining navbatdagi ishtirokchilari bilan rahbar va yoshlar uchrashuvi tashkil etildi. Okrug qo'shinlari qo'mondoni, shuningdek bir qancha davlat va jamoat tashkilot vakillari ishtirokida o'tgan tadbir yoshlar xotirasida bir umrga muhrlanadigan bo'ldi. Bugun mamlakatimizda yoshlarning barcha sohalarda o'z qobiliyatlarini yuzaga chiqarishlari uchun keng imkoniyat eshiklari ochilgan. Faqat o'qish va yuksak marralarni zabt etish uchun istak bo'lsa bas. Tadbir mohiyati ham ana shu fikrlarni yoshlar ongiga chuqurroq singdirishga qaratildi. Har qanday sohada ham yuksalish uchun tinimsiz mehnat va izlanish lozimligini ana shunday cho'qqini zabt etgan insonlar tomonidan tinglagan yoshlar oldilariga ulkan marralarni qo'ygan bo'lsalar ajab emas. Jasorat maktabi Jizzax tajribasi sifatida e'tirof etilayotgan 10 kunlik o'quv yig'ini ishtirokchilari uchun yaxshi hayotiy tajriba maktabiga aylanib ulgurdi. Jasorat maktabi o'quv yig'inining 3-chi mavsumi rasmiy ochilish marosimida Markaziy harbiy okrug qo'mondonligi, Jizzax viloyat hokimligi vakillari, yoshlar tashkilotlari va mazkur o'quv yig'iniga jalb etilgan muassasalar rahbarlari ishtirok etdi. Jizzax garnizoni harbiy orkestri ijrosidagi kuy-qo'shiqlar yig'ilganlarga xush kayfiyat ulashdi. Harbiylar tomonidan jangovar chiqishlar yoshlarda katta taassurot qoldirdi. Ajdodlar bosib o'tgan nurli yo'l avlodlarga shamchiroq vazifasini o'taydi. Ayniqsa ularning jang san'ati jamiyat va davlat hayotida amalga oshirgan ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy va harbiy islohotlari borasida qancha ko'p bilimga ega bo'lsak, amaliyot davomida shuncha qo'l keladi. Ajdodlar izidan nomlangan intellektual musobaqa ham harbiy xizmatchilarda katta taassurot qoldirdi. Samarqand shahrida o'tkazilgan mazkur musobaqada Samarqand, Navoiy, Jizzax va Kattaqo'rg'on garnizonlarining harbiy xizmatchilari o'zlarining bor kuch va bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Murosasiz kechgan bahslar yakunida g'oliblar munosib taqdirlandi. Surxondaryo viloyatining Termiz shahrida joylashgan yoshlar markazi binosida bo'lib o'tgan xuddi shunday musobaqada Qashqadaryo, Buxoro va Surxondaryo viloyatlaridagi harbiy qismlarda xizmat qilayotgan harbiylar o'zaro bellashdi.
Shartlar hakamlar hay'ati tomonidan adolona baholab borildi. Natijalarga ko'ra, 3-o'rin Surxondaryo viloyatining Janub Qalqonlari jamoasiga, 2-o'rin Buxoro viloyatining Amur Timur avlodlari jamoasiga va faxrli 1-o'rin Qashqadaryoning Amur Timur vorislari jamoasiga nasib etdi. Endilikda har ikki musobaqaning 1-o'rin sohiblari vazirlik bosqichida ishtirok etib, o'quv sharafini himoya qiladi. Qurolli kuchlar tizimida erishilgan yutuqlarni keng jamoatchilikka yetkazish hamda armiya bilan xalq birligining amaliy ifodasini ta'minlash yo'lida Mudofaa vazirligi huzuridagi jamoatchilik kengashi a'zolarining xizmatlari katta bo'lyapti. Navbatdagi lavhamiz ana shu yo'nalishda olib borilayotgan amaliy ishlar haqida bo'ladi. Albatta, Mudofaa vazirligi huzuridagi jamoatchilik kengashi armiya va xalq o'rtasidagi mustahkam ko'prik vazifasini o'tab kelmoqda. Joylarda yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, istiqlol g'oyalari asosida kamolga yetkazish, bu borada olib borilayotgan ishlar tahliliga bag'ishlangan uchrashuvlar va davra suhbatlari ham aynı shu maqsadlarga qaratilgan. El sevgan shoirlar, san'atkorlar hamda keng jamoatchilik vakillari ishtirokidagi ana shunday tadbirlarning biri Jizzax viloyatida joylashgan harbiy qismlardan birida bo'lib o'tdi. Jamoatchilik kengashining eng asosiy vazifasi bu mana shu sohada mudofaa sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarni shaffofligini ta'minlash. Darhaqiqat jamoatchilik kengashining samarali faoliyati katta ahamiyatga ega. Bu borada qo'yilgan ustuvor vazifalarning ijrosi va yurt posbonlarining xizmat faoliyati bilan yaqindan tanishish maqsadida yangilangan tarkibdagi Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi huzuridagi jamoatchilik kengashining birinchi yig'ilishi ham o'tkazildi. Qonunchilik palatasi deputatlari, jamoatchilik kengashining hududiy a'zolari yig'ilishda so'nggi 7 yilda amalga oshirilgan tub islohotlar samarasi o'laroq aynan Nukus garnizonidagi harbiy obyektlar misolida amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlari tilga olindi. Bu boradagi ijobiy o'zgarishlar davlatimiz rahbari tomonidan armiyaga bo'lgan katta e'tibor namunasi ekanligi ta'kidlandi. Prezidentimiz farmonlari bilan aynan Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashining viloyatlarining va Toshkent shahrining aynan oila va xotin-qizlar masalalari bo'yicha o'rinbosarlarini bu kengashlarga rahbar qilganligi ham bir qanaqadir ramziy ma'no bordik. Agar askarlarimizning qalbida, yuragida, yoshlarimizning qalbida, yuragida vatanga bo'lgan muhabbatni albatta biz onalar uning ko'ngliga solamiz. Onalar uning atrofida parvona bo'lamiz. Onalar unga bor mehrimiz, muhabbatimiz bilan vatan nima ekanligini singdiramiz. Shuning uchun ham har bir mana shu askarlarimizning hammasining yuragida, ko'nglida ona vatanga sadoqat degan tuyg'u tushuncha bor ekan, bu vatanni, bu yurtning askarlarini hech kim yenga olmaydi. Shuningdek, Urganch garnizonidagi harbiy qismda ham jamoatchilik kengashining yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda amalga oshirilgan ishlar tahliliy muhokama qilinib, kelgusidagi rejalar belgilab olindi. Dasturimizni tinchligimiz qo'riqchisi bo'lgan harbiylarimiz ishtirokidagi turli tadbirlar, qo'shinlarimizdagi muhim voqealarning qisqacha sharhi bilan davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar akademiyasida chet tillarini o'qitishda dolzarb muammolar mavzusida xalqaro ilmiy amaliy konferensiya o'tkazildi. Unda tilshunos olimlar, professorlar, mamlakatimizda faoliyat yuritayotgan oliy ta'lim muassasalari ilmiy xodimlari va harbiy bilim yurti kursantlari ishtirok etishdi. Tadbirda harbiy xizmatchilarning ilmiy salohiyatini oshirishda chet tillarning ahamiyati haqida so'z yuritilib, harbiy sohada ingliz tilini o'qitishda amaliy yondashuv, xorijiy tillarni o'rganishda sun'iy ongning roli hamda harbiy yetakchilarning shakllanishida ingliz tilini o'rganishning ahamiyati kabi mavzularda fikr mulohazalar tinglandi. Harbiy soha vakillari tilni o'rganishdan maqsad bu birinchi nuqtai nazardan aytadigan bo'lsak, jamiyatimizda butun dunyoda bo'layotgan yangiliklar, o'zgarishlar, siyosat bilan hamnafas bo'lishi, ikkinchisi esa ko'pgina adabiyotlardagi ingliz tili ma'lumotlarini olish, ularning kelajakdagi qiladigan ilmiy ishlariga, o'zimizga tatbiq etadigan yangi metodlarga albatta til zarur deb o'ylayman. Qarisi bor uyning parisi bor. Albatta, nuroniylarimizning o'gitlari-yu pandu nasihatlari yoshlarga ibrat, chinakam hayot maktabidir. Toshkent viloyatining Nurafshon shahridagi nuroniylar maskanida bo'lib o'tgan 3 avlod uchrashuvi ham ayni shu maqsadlarga xizmat qiladi. Samimiy ruhda kechgan suhbatlarda keksa-yu yoshni birdek e'zozlayotgan yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, rivojlanishning yangi bosqichlari-yu unda yoshlarning o'ziga xos o'rni borligi haqida so'z bordi. Darhaqiqat, bugungi kunda aksariyat yigit-qizlarimiz turli lavozimlarda fidoilik bilan ish faoliyatlarini olib bormoqda. Ko'plab xalqaro tanlovlar va sport musobaqalarida erishilayotgan yutuqlar ham misyor. Tadbir o'tkazishdan maqsad Chirchiq shahrida olib borayotgan nuroniylarni, yoshlarni olib borayotgan ishlarini bu yerda ko'rsatib, o'zimizni
tajribalarimizdan bo'lishib va boshqa tumanlarda bo'layotgan tadbirlardan o'zimizni ko'rib, ulardan yaxshi yutuqlarni olib, bir yana ishimizni rivojlantirish. Albatta, yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, kasbga sadoqat, ilm-fan, sport va san'atga bo'lgan ishtiyoqini yanada oshirishda bu kabi uchrashuvlar, davra suhbatlari muhim ahamiyatga ega. Shimoli g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi tashabbusi bilan Nukus garnizoni 1-sonli harbiy shaharchada istiqomat qilayotgan bir guruh harbiy xizmatchilarining oila a'zolari uchun qadim va hamisha navqiron Xivaning Ichan qala muzey qo'riqxonasiga ekskursiya tashkil etildi. Butun dunyo sayyohlarini hayratlantirib kelayotgan ushbu me'moriy majmua jahonning eng muhtasham 9 devorli qal'alar ro'yxatiga kiritilgan. Bugungi kunda esa ochiq osmon ostidagi muzey sifatida e'tirof etiladi. Bu yerga tashrif buyurganlar uchun u tarix ko'zgusi sifatida xizmat qilmoqda. O'zlariga ham Navi ham madaniy oziqa olgan vatan posbonlarining oila a'zolari ham mana shunday sayohatlar ko'plab tashkil etilishini alohida ta'kidlashdi. Mudofaa vazirligiga Toshkent shahri Shayxontohur tumanidagi Bo'ston, Ibn Sino, Katta Jarariq, Yangi Beltepa mahallalari biriktirilgan bo'lib, vazirlik rahbariyati tomonidan mazkur mahallalarda istiqomat qiluvchi fuqarolarning murojaatlari, muammolari va takliflari o'rganilmoqda. Har bir mahallada obodonlashtirish ishlariga alohida e'tibor qaratilib, ko'p qavatli aholi turar joylaridagi 16 ta bolalar maydonchalarida ta'mirlash ishlari boshlab yuborildi. Har bir ko'p qavatli uy yon atroflariga o'rindiqlar o'rnatildi. Bunday e'tibor va g'amxo'rlikdan mahalla ahli juda mamnun. Ibn Sino mahallasida ham ishlar jadal ketmoqda. Bu yerda yengil konstruksiyadan majlislar zalini qurish ishlari olib borilmoqda. Bir so'z bilan aytganda esa xalq va armiya birdamligi jadal davom etmoqda. O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining Buxoro viloyat kengash tasarrufidagi Romitan tuman o'quv sport texnika klubi negizida yangi zamonaviy o'quv binosining tantanali ochilish marosimi o'tkazildi. Tadbirda davlat va jamoat tashkilotlari hamda ommaviy axborot vositalari qatnashdilar. Yangi o'quv binosi qurilishida jonbozlik ko'rsatgan quruvchilar va ishchi xodimlari qimmatbaho sovg'alar va faxriy yorliqlar bilan taqdirlandilar. Tadbir yakunida mehmonlar o'quv sinf xonalari, kompyuter xonalari, avtomobilni boshqarish bo'yicha mashq maydoni, avtodrom bilan yaqindan tanishdilar. Vatanparvar tashkilotining Buxoro viloyat kengash tasarrufidagi Qorako'l tuman o'quv sport texnika klubi negizida zamonaviy amaliy mashq maydoni avtodromni tantanali ochilish marosimi o'tkazildi. Ochilish marosimida davlat va jamoat tashkilotlari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari qatnashdilar. Ta'kidlash kerakki, avtomobilni boshqarish bo'yicha amaliy mashq maydoni A, B, B, C toifalariga tayyorlash, C, B, Y, D, Y, C, Y toifalariga qayta tayyorlash bo'yicha to'liq jihozlangan bo'lib, ommaviy texnik mutaxassislarni tayyorlashda va ko'nikmalarni oshirishda hamda yo'l transport hodisalarining oldini olishda katta hissa qo'shadi. G'oliblik nashidasi, muvaffaqiyatni tinimsiz mehnat va kurash o'ziga bo'lgan ishonch shakllantiradi. Sportning raketa model turi bo'yicha yoshlar o'rtasida Moskva viloyatida o'tkazilgan Jahon Kubogida O'zbekiston mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti sportchilari 120 dan ortiq sportchilar ichida 4 oltin, 1 kumush, 1 bronza medallar shodasi bilan umumjamoa hisobida 1 o'rinni qo'lga kiritishdi. Uchuvchi kosmonavt Leonov nomidagi texnologik universitet taklifi bo'yicha vatanparvar tashkilotimiz Buxoro va Namangan sportchilaridan iborat terma jamoani shakllantirib bizni musobaqaga yubordi. Musobaqamiz juda ham qiziqarli, juda ham raqobat bilan o'tdi. Yopilishda o'sha Texnologik universitetda professori bollaringa havasim keldi. Tartib intizomli, o'zi bilib ishini qiladi. Shaxta qo'yiladi, shaxta raketani nima qo'yasiz? Sudya biladi, e'lon qiladi, 1-3dan 1gacha sanaydi, endi start deydi. Start degandan keyin tugma bor bo'lsasiz, raketangiz uchadi. Mana endi o'rin oldik-ku, 4 ta oltin, 1 ta bronza, 1 ta kumush. Men S7 bo'yicha oldim. S7 nima deganda, haqiqiy kosmik raketa bo'ru, o'shining kopiyasi, haqiqisi. Raketa motor bilan uchadi, samolyot rezinka bilan. Biz qo'lga yasalganimiz rezinka bilan uchiriladi.
raketini mesela kopyası, hakikası balam dedi ki onu 300 madde kichkina qilib turib şu varoq tushirish dedi bir xil qilib. En qiyini şu chizmada bitta millimetr xato qilsangiz u yerdagi sudyalar hammasi ko'rib balingcha past bo'ladi endi deydi. Jahlingiz chiqadi, g'ijimlab tashlaysiz bir-birida. Yapore deyapsiz. Chizish qiyin-da. Qiziqqan odam sabr qiladi. Sabr qilish kerak. Mana biz 6 yildan beri sabr qilib harakat qilib kelyapsiz-ku. Aytdim, dada dedim, o'g'lingiz chempion dedi. Avvalan bor bizni menga shunday sharoit yaratib bergan prezidentimizga rahmat aytaman. Dadajon, ana shuni men sizga topolaman. Meni shu yo'nalishga kirgizganingiz uchun rahmat. Qahramonlar nomi barhayot. Dar haqiqat ularning bosib o'tgan yo'li, ko'rsatgan jasorati sizu bizga o'rnak hayot maktabidir. Hozirgi lavhamiz qahramoni ham avvalo yurt tinchligi, chegaralarimiz daxlsizligini ta'minlashdik, ezgu ishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan va bu yo'lda hatto o'z jonini fido qilgan harbiy xizmatchimizdir. Ushbu chanqovoz navosiga e'tibor beringa. Unda zaminimizning tub-tubidan moziylar osha kelgan millat sadosi mujassam. Alpkelbat yigitlarning jasoratga yo'g'rilgan shijoati, pirlarning hikmati jo bo'lgan navodir. Jasorat deb atalmish fazilat esa o'g'lonlarning siyratiyu suratiga husn bo'la oladigan hislatdir. Ayniqsa har kimga ham vatan uchun jasorat ko'rsatib, qahramon bo'lish nasib etavermaydi. O'zbegimning ana shunday mart va botir o'g'lonlari bor. Ular yurt osoyishtaligi uchun jonini fido qilib, jasorat madhiyasini aytib ketgan insonlardir. Xotira muqaddas, jasorat esa mangudir. Yurt tinchligi, xalq osoyishtaligi yo'lida jonini fido qilgan yana bir qahramonimiz serjant Muhiddin Eshtemirovdir. U 1975 yil 13 aprelda Surxondaryo viloyati Termiz tumanida tavallud topdi. 9 ta farzandim bor. 5 o'g'il, 4 qiz. Muhiddinjon bir ish bo'lsa, do'stlarini olib kelar edi, birga qilishar edi. Ularda nima ishi bo'lsa, ular ham ishini qilib, tashkillashtirib o'tirar edi. Ko'chadan kelayotgan bo'lsa ham, barib o'shanga yordam berib kelar edi. Mana o'qishga kirdi, Termiz universitetiga. 4 yil o'qishni bitirib, xizmatga ketdi, harbiy xizmatga. Mana uni ham bitirib kelib, men dadasi aytdi, "Kel seni maktabga o'qituvchilikka yo'q, men o'qituvchi bo'lmayman, harbiy bo'laman" dedi. Surxondaryo polvonlar yurti. Yoshlikdan sport, karateda ham shug'ullanganmiz, kurashda ham shug'ullanganmiz. Akam shu paytlar bizga ko'p maslahatlar bergan, kam bo'lganimiz yo'q, xudoga shukr. Akamda vatan posboni, xalq uchun, el yurt uchun, vatan uchun xizmat qilgan uchun ham havas qilib biz ham shu uni ishlarini davom ettirish maqsadida yoshligimizda shartnoma asosida harbiy xizmat qilib, nafaqaga ham chiqdik. Muhiddin akani shu farzandlaringiz orasida ajralib turadigan qanday xislatlari bo'ladi? Biron gap bo'lsa, bironta maslahati nimasi bo'lsa ham bu ayrilib turar edi. Lekin biron marta bizga biron kiyim olib ber, narsa olib ber demagan. O'zi topib o'zi kiyib, mana eski narsa bo'lsa ham utuglab, tozalab kiyib ketaveraydi. Sinfdoshlari aytar ekan, "Nimaga sen hech yangi narsa kiymaysan? Mana shu yangi bo'lmay nima bu? O'zim utuglayman, o'zim kiyaman." Chunki men ham ishlar edim, 9 ta bolani boqish o'zi bo'lmaydi-ku. Jasur o'g'lon Surxondaryo viloyatida joylashgan harbiy qismda faoliyatini shartnoma asosida davom ettiradi. Tengdoshlariga o'rnak, yosh xizmatchilarga ibrat sifatida ishga kirishadi. Buyuk sarkarda Amir Timur ta'biri bilan aytganda, jangdagi muvaffaqiyat qo'shinning soni bilan emas, balki uning jangovar ruhi va yetuk tajribasi bilangina qo'lga kiritiladi. Shu opa ham shu onani biri bo'lar ekan. Muhiddin ukam hammaga mehribon, o'ziga nisbatan juda ham e'tiborli tortadigan, juda ham mehnatsevar, bir ochiq ko'ngil yigit bo'lgan. Kursdoshlari, sinfdoshlari haligacha uyga kelib turadi. Unga nisbatan mehri, hurmati baland. Boshqacha bola edi, ta'rifni ayta olmayman. Vatan uchun o'zini jonini bergan ukamga hech qachon biz afsuslanmaymiz. Shunday ukam borligidan faxrlanaman. Kasbining sir asrorlarini puxta egallagan qahramonimiz Surxondaryo viloyatining tog'li hududlarida jangari guruhlarga qarshi safdoshlari bilan razvedka qidiruv ishlarini olib boradi. U vaziyatni o'ta qaltis ekanligini inobatga olib, o'ta sinchkovlik bilan harakatlanar.
tevarak atrofini diqqat bilan kuzatib borardi. Ma'lum hududdan o'tgandan so'ng pistirmaga duch kelgan alp o'g'lonlar dushman bilan shiddatli jangga kirishadi va ularni yer tishlatadi. Biroq ichgan ontiga sodiq o'g'lon, serjant Muhiddin Eshtimirov vatan tinchligi hamda osoyishtaligini himoya qilib, martlarcha halok bo'ladi. Afsuski, Navqiron yoshida qahramonga aylangan bu o'g'londan farzand qolmadi. Ammo tinch vatan, xotirjam millat qoldi. O'zi ham shu zamin bag'rida tom ma'noda vatanga aylandi. Do'stlari kelsa-yu, kelmasa bolam. Do'stlari kulsa-yu, kulmasa bolam. Bir vaqtlar sochlarini to'zg'itgan shamol hovlida yursa-yu, yurmasa bolam. Harbiylarni ko'rganingizda qanaqa bir intikasiz? Harbiylarni ko'rganimda xursand bo'lib ketaman. Men ularni juda yaxshi ko'raman. O'zimni farzandimday ko'raman. Inson qadrini ulug'laydigan vatanda doimo e'zozdamiz, e'tibordamiz. Har doim bizga e'tibor berib kelib, xursand qilib ketishadi. Rahmat ularga. Bular ham bizning bolamizda. Xolajon, tilaklaringiz qanaqa? Tilaklarim doimo sog' bo'lsin bular. Vatanimiz posbonlari, harbiylar. Shular borki, vatanimiz tinch, xalqimiz tinch, bemalol osuda, uyimizda bir piyola choyimizni tinch o'tirib ichamiz. Ularning ham ota-onalari bor, xizmatlardan qilib charchamasin harbiylarimiz, doim sog' bo'lsinlar. Qahramonimizni xotirlab, harbiy xizmatchilar tomonidan uning xonadoniga ekilgan mevali daraxt ko'chatlari hosilga kirib ulgurgan. Muhiddin Eshtimirov. U tug'ilib voyaga yetgan ko'cha nomi hozirda shunday ataladi. Nevaram harbiyga jo'natdik. Qolasam harbiyga desak, qolaman men ham tog'omni yo'lidan borib shuni bajarishim kerak deb men ham kesak apraman da bolajon ehtiyot bo'l. Bu yerga kirganlar va kira olmaganlar bor dedim. Hamma ham kira vermaydi deyman. Nasihat qilaman mana Muhiddin tog'on qanday edi, qanaqa bo'lsa edi deyman. Xalq uchun xizmat qildim mana, elim deb, xalqim deb jonini fido qildim. Mayli, xafa emasman uning uchun. Faxrlanaman o'g'lim bilan. Shunday bolani tarbiyalaganimga roziman men bolajon. Azamat o'g'lonning ko'rsatgan jasorati davlatimiz tomonidan e'tirof etilib, yuksak mukofotlardan biri jasorat medali bilan taqdirlandi. Surxondaryo zamirining Alpomish o'g'loni serjant Muhiddin Eshtimirovning xonadonida uning xotirasiga bag'ishlangan mana bunday uy muzeyi ham tashkil etilgan. Bu yerda esa uning medallari, ko'krak nishonlari va tashakkurnomalari o'rin egallagan. Serjant Muhiddin Eshtimirovning siymosi xalqimiz yuragida yashamoqda. Zero qahramonlar nomi hamisha barhayot. O'tgan daqiqalarda siz milliy armiyamizga oid muhim voqealar va eng so'nggi yangiliklar bilan tanishdingiz. Unutmang, vatan himoyasi ishonchli qo'llarda. Omon bo'ling.